Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov, Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsiz. Qadrli do'stlar, Samarqand shahar O'zgazyo'l oldi Novostroyka. Videoni boshiga ko'rganingizdek, tayyor Novostroykamiz bo'lingan holda. Kvadraturasi 56 kvadrat, narxiga kelsak 38 ming dogovori bor. Shoshilamiz, shoshilish pul kerak uyning egasiga. Birinchi etaj. Podvalini o'zi 5 metr, podvalini o'zi 3 metr sentr bo'lyapti. Hozir obzorni boshlaymiz. Xullas, mana bu главный eshigimiz, eshiklar уже qo'yilgan. Mana ko'rib turganingizdek, polni shkatruka, chornovoy, belovoy shkatruka bo'lgan. Xudo xolasa mana bitta polni shuni tozalaysiz, bo'lib remontingizni boshlashingiz mumkin. Mana bu yerda sanuzel joylashgan. Operator ko'rsatamiz, katta-katta sanuzeli, 56 kvadrat. Glukhoy yo'q xullas. Mana bu yerda mana bitta xona, agar adashmasam xona joylashgan. Polni shkatruka joyiyam zo'r O'zgazyo'l Samarqand shaharda markazda joylashgan. Mana bu yerni kak nima deydi, studiyani qilgan. Zalcha stol. Keyin mana bu yer kuxniya. Ko'rib turganingizdek, kuxniya. Birinchi etaj, eshik romlarimiz, eshigimiz qimmatidan Aqua Plast derazalar polni plastmassivi. Bu yerda zal joylashgan, ko'rib turganingizdek. Xullas qarang, o'zi kvadratga ustida ko'pincha ko'p joylarda kotlovanni o'zi 7 million 8 milliondan kvadrat tushyaptida. Kotlovan emas, tayyor dom olasiz, prosta remont qilasiz, xudo xolasa yashaysiz. Mana shkatrukasi ham bir martalik emas, ikki marta, ya'niki zatirkasi bilan qilingan, polni. Patologlar polni hammasi plitalar bilan ko'tarilgan, ko'rib turganingizdek. Xullas shoshilamiz. Primoy uyini egalari, primoy uyini egalari bilan gaplashtiramiz. Foizimiz 0, to'p berishimiz ham, sotib berishimiz ham. Kim reklama orqali uyini sotmoqchi bo'lsa, biz bilan bog'lanishi mumkin. Kommentariya opsiyasi nomerimiz bor. Xullas, proyektlarning hammasini ko'rsatib bo'ldim sizlarga. Kimga yoqmasa, mana bu yerni sushi, mana buni ham olib bo'ladi, mana buni ham olib bo'ladi, mana bularni ham hammasini olib korobka holda qilib, o'zingiz xohlagandek bo'lishingiz ham mumkin. Misol bir xilaga yoqmasligi mumkin, bir xilaga yoqishi mumkin. Menga misol uchun yoqdi planirovkasi. Yoqmasa bemalol nisushi mana bilan hammasini olib bemalol to'rtburchak qilib xohlagandek remont qilishingiz mumkin, xohlagandek bo'lishingiz mumkin. Samarqand shahar O'zgazyo'lning oldida joylashgan Novostroyka oq dom, belli dom, ya'niki birinchi etaj 56 kvadrat 38 ming. Agar kelishtir olsangiz, uy egasi bilan shuni yuzma-yuz qilaman, kelishtir olsangiz, kelishasizlar xudo xolasa nasib bo'lsa. Menimcha ko'p tushmaydilar, chunki olgan pullarini hech pokrivat ham qilmayapti. Surochni bir davlatga chiqib ketyapti, pul surochni kerak bu odamga. Shoshilinglar. Mana sizlarga zo'r variant, mehnatimizni hurmat qilgan holda albatta kommentariyaga o'z fikringizni qoldiring. Mana bu like tugmasi mana bu yerda turibdi. Like tugmasini bosib ham qoldirishni unutmang. Rahmat.